assalomu alaykum aziz o'quvchilar biz siz bilan matematika darsini davom ettiramiz darsga tayyormisiz unda o'quv qurollarini olib ekran qarshisiga yaqinroq o'tiring va bugungi berilayotgan mavzudagi topshiriqlarni yozib borishni unutmang darsimizning mavzusi matnli masalalarni yana bir ko'rinishi qismga doir masalalar Matli masalalarni ishlash uchun diqqat bilan o'qish kerak qaysi miqdorda dan qaraganda nisbatan qo'shimchalari qo'shilgan bo'lsa o'sha nuqtani x noma'lum deb belgilab masala tuzish uchun qo'yi sinflarda bizga ma'lum bo'lgan ta ortiq qo'shish amali ta kam ayruv amali marta ko'p ko'paytiruv amali martakam bo'lish amali ekanligini hisobga olgan holda matematik masala tuzamiz aziz o'quvchilar mavzumizning qisqacha mazmuni sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa qismlarga doir masalalar bilan tanishamiz darsligingizda berilgan 418 masala biz o'tilgan mavzularimizda matnli masalalarning asosiy bosqichlariga qo'yib ishlash usullarini o'rgangan edik keling birgalikda matnni diqqat bilan o'qiymiz ikkita o'ramda bir ming uch yuz ellik gramm konfet bor ularning birida ikkinchisiga qaraganda 2 marta ko'p konfet bor har o'ramda qanchadan konfet bor keling matnli masalalarning ikkinchi bosqichi rejaga asosan matnli masalalarimizning rejasini tuzib olamiz birinchi o'ramda ikkinchi o'ramga qaraganda ikki marta ko'p konfet bor matnni masalasiga e'tibor qiling qaraganda so'zini biz sxema ko'rinishida ham qismlarga ajratib olishimiz mumkin yoki yana bir ko'rinishi x noma'lumlarga ham qo'yishimiz mumkin ekan ikkinchi o'ramda bizga bir qismi noma'lum bo'lganligi uchun uni bir qism bo'laklarga ham yoki x noma'lum ham deb ham olishingiz mumkin jami qancha gram ekan barakalla 1350 ming uch yuz uchinchi asosiy bosqichimiz yechish bosqichi 1350 ming ikkita o'ramda jami konfetlar hajmi biz bir va ikkini qayerdan oldik masalalar qismga ajratilib sxema ko'rinishda tasvirlab olgandan keyin bir qismi ikkala qismi qaraganda qo'shimchasi qo'shilganligi uchun 1 2 qism qo'shiladi bu 3 soni qismga doir masalalarning javobi degani emas demak 3 o'ram bo'lsa umumiy o'ramga uch o'ramni bo'larkanmiz bir 1350 uch yuz ellik bo'luv bir qo'shuv ikki biz matematika masalalarini yechishda birinchi qaysi amalga e'tibor qilardik barakalla qovuz ichidagi amal birinchi bajarilar ekan birga ikkini qo'shsak uch bir ming uch yuz ellikni uchga bo'lsak to'rt yuz gram aziz o'quvchilar ikkinchi o'ram bizda bir qism bo'lganligi uchun 450 yuz gram konfet bor birinchi o'ramda ikki marta ko'p bo'lganligi uchun 450 yuz ellik grammni ikkiga ko'paytirsak birinchi o'ramdagi konfetlar soni kelib chiqar ekan javob 900 yuz va 450 yuz to'rtinchi asosiy bosqichimiz tekshirish amali bilan tekshiramiz 900 gram qaysi konfetning soni edi barakalla birinchi o'ramda turgan konfetlar soni 900 gram. ikkinchi 450 gram qaysi o'ramdagi konfetlar soni barakalla ikkinchi o'ramda turgan konfetlar soni 900 yuz grammni to'rt yuz ellik grammga qo'shsak bir ming uch yuz ellik gramm ya'ni ikkita o'ramda bir ming uch yuz ellik gramm konfet borligi kelib chiqar ekan keyingi masalaga o'tamiz to'rt yuz yigirma birinchi masala mahmud kitobning beshdan bir qismini o'qigandan so'ng kitobning yana qirq beti qoldi kitob necha betli matn tushunarlimi unda rejasini tuzamiz kitob 5 qismdan iborat bo'lganligi uchun 5 qismli sxemalarga ajratamiz kitobning bir qismi o'qilmaganligi uchun bitta qism bir qismga ajratdik xohlasangiz aziz o'quvchilar uni noma'lumli sonlar yo'li bilan ham ishlashingiz mumkin ya'ni 5x kitobning bir qismi x deb ham belgilab ikkinchi ko'rinishda ham ishlashingiz mumkin kitobning o'qilmagan bir qismi bizga noma'lum bo'lganligi uchun besh qismdan bir qismni ayiramiz ya'ni to'rt qismli kitob 48 sakkiz bet ekan keyingisiga o'tamiz yechish ya'ni 48 ni 4 ga bo'lsak 12 ikki bet ya'ni biz bilamizki kitobning bir qismi 12 ikki betli ekan bizda 5 qism berilganligi uchun 5 ni 12 ga ko'paytirsak 60 bit. javob 60 betli kitob tekshiramiz 5 qismli 60 betli kitobdan 1 qismli kitobning betini ayiramiz natijada kitobning 4 qismi ya'ni 48 sakkiz bet kelib chiqar ekan keyingi masalaga o'tamiz tomorqadan to'qqiz yuz yigirma kartoshka yig'ib olindi kitobingizda ikkinchi rasmda ko'rsatilgan shuningdek tomorqadagi kartoshkadan 3 marta kam sabzi va sabzidan 318 kg ko'p karam yig'ib olindi tomorqadan qancha karam hosil olingan karam ko'p yig'ilganmi yoki kartoshka Nicha kilogramga ko'pligini reja asosida belgilaymiz reja jami kartoshka 924 kg. sabzi 924 kg yigirma 3 308 kg. nima uchun 3 ga bo'ldik aziz o'quvchilar to'g'ri 3 marta kam dedik biz yuqorida aytib o'tganimizdek 3 marta kam bo'lu amali keyingi karam 308 yuz sakkiz qo'shilgan uch yuz o'n teng olti yuz nima uchun karamni topishimiz uchun 318 ga qo'shdik chunki matnda 318 kg ko'p karam yig'ib olingan Umumiyisini topishimiz uchun sabzida chiqqan jami songa karamni sonini qo'shamiz natijada 626 kg yigirma olti kilogram kelib chiqarkan keyingisi yechilishi jami kartoshkalar sonidan karamning jami sonini ayirganimizda 298 kg to'qson sakkiz kilogram kelib chiqarkan javob karamga nisbatan kartoshka 298 kg ga ko'p keyingisi bayramda jami 36 dona qizil va sariq sharlar sotib olindi qizil sharlar sariq sharlarga qaraganda 3 marta ko'p bo'lsa necha dona qizil va sariq sharlar sotib olingan rejaga qo'yib masalalarimizni davom ettiramiz qizil va sariq sharlarni bo'laklarga bo'lib ajratamiz va uchinchi asosiy bosqichga qo'yamiz yechish qizil va sariq sharlardagi qismlarni qo'shib 36 ga bo'lamiz ya'ni 36 olti 4 9 dona ya'ni birinchi qismdagi sharimiz 9 donaga teng ekan keyingisi qizil 3 bo'laklarga bo'linganligi uchun 3 ni 9 ga ko'paytiramiz javob 27 dona sariq sharimiz 1 qismga ge, ajratilganligi uchun to'qqizni birga ko'paytirsak to'qqiz dona javob qizil va sariq sharlar yigirma yetti va to'qqiz dona ekan tekshirish yigirma yetti dona qizil sharlar va to'qqiz dona sariq sharlarga qo'shganda o'ttiz olti dona sharlarning umumiy jami kelib chiqarkan keling aziz o'quvchilar e'tiboringizni navbatdagi masalaga qarating to'rt yuzi yigirma beshinchi masala matnni diqqat bilan o'qiymiz do'konda jami 45 besh dona qalam va ruchkalar sotib olindi qalamlar ruchkalarga qaraganda 4 marta ko'p bo'lsa necha nice dona qalam sotib olingan endi masalamizni rejasini tuzamiz qalam to'rt marta ko'p bo'lganligi uchun 4 qism bo'laklarga ajratdik ruchka bizga noma'lum bo'lganligi uchun bir bo'lakka ajratdik ikkala qismning jami 45 dona ekan yechilishi qalamdagi 4 qismni ruchkaning qismiga qo'shganimizda 5 soni hosil bo'ldi jami sonni bo'laklarning qismiga bo'lamiz 9 dona ekan qalam to'rtta qismga ajratilganligi uchun to'qqizni to'rtga ko'paytirsak o'ttiz olti dona sariq bitta bo'lak bo'lganligi uchun to'qqizni birga ko'paytirsak to'qqiz dona jami o'ttiz olti dona qalam sotib olingan ekan tekshirganimizda o'ttiz oltini to'qqizga qo'shsak qirq besh dona aziz o'quvchilar darsimiz sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa kitobingizdagi 97 yettinchi 424, 426, 427 masalalarni matnli masalalarning asosiy bosqichlariga qo'yib mustaqil bajaring shuning bilan darsimiz tamom xayr salomat bo'ling